Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sarimsoqning yana bir foydali tomonini sizlarga taqdim etamiz. Olimlarning ta'kidlashicha, sarimsoq ona qornidagi bolaga vazn orttirishga yordam beradi. Buning uchun homilador ayol sarimsoq solib tayyorlangan ovqatlarni iste'mol qilishi kerak. Biroq onaning bundan oldingi farzandi katta vazn bilan tug'ilgan bo'lsa, sarimsoq iste'molini kamaytirgani yaxshi. Sarimsoq juda ko'p yodni o'zida saqlaydi va qalqonsimon bez kasalliklarida samarali davo vositasi hisoblanadi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.